Finale se la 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 la. A mirar la luna. Ogohlantirib e, Diyor, keling. Yaxshi. Nima bo'ldi? Oldin mana sen. E, gap yo'q, qani, tabriklaymiz. Qiyin bo'lmadimi? Yo'q, qiyin emas. Nima Yaxshi. xato bo'ldi? Hatto shu stopingga yetmasdan bo'ldi, xatolar. И aqada garajdan chiqib o'tgan sarg'ilinglarni bosib 20 marta. Ha, ay, yaxshi. Odam ko'pmi? Odam kam. Birinchi bo'lib kirdim. Keyingi bolalarga nima deysiz? Nima maslahat berasiz? Endi Nima qilishsin? Nima xato qilishmasin? Bu yerda faqat вождение ni yaxshilab o'rganishsin. Shu manga o'xshab парковка dan qiynalmassin. Eng qiyini парковка da o'shanda. Lekin парковка dagi kirishni qiynalmadim. Orqaga yurganda bo'ldi-da. Chap qildiraymi, o'ng qildiraymi? Yo'q, chiqayotgandim. Ha, chiqayotganda bosib olibsiz. Ha. Orqasi bilanmi, oldi bilanmi? Orqasi. Orqasi bilanmi? Shu qolgani yaxshi. Ohangaron borish shart emasmi? Mana shundan o'tsa ham Shu bo'ladimi? bo'ladi. Man aeroportnikidan ancha katta ekan. Katta ekan. Faqat shu yo'nalishini yodlab olsa bo'ldi. Yaxshi. Mayli, omadingiz bersin, sog' bo'ling, ehtiyot bo'ling. Ertaga endi anaqa borasiz, права olgan. Bugungi bag'riga tushib olsin. Ertaga uzoq qolib. 24 soatdan keyin deyishdi. Endi borib oldim. Молодец. Lyrics, lyrics, lyrics.